Oshxona xonadonning eng shirin maskanidir. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz sizlarga Yevrosiyo mebel korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan galdagi sifatli mebel haqida ma'lumot beramiz. Rossiyaning Ruskiy les firmasi ko'magida ekoshpond materiali asosida tayyorlangan oshxona mebeli va uning Xitoy uslubidagi mexanizmlari sizning e'tiboringizni tortishi aniq. Mijozlarning xohish va istaklari biz uchun muhim sanaladi. Shu sabab Yevrosiyo mebel korxonasi istalgan rangdagi oshxona mebellarini ishlab chiqarish imkoniyatiga ham egadir. Shu bilan birgalikda zamon talablariga mos ravishda ishlab chiqarilgan 6 o'rindiqli komplekt stol-stul jamlanmasi oshxonangizni yanada fayzli qilib beradi. Yevrosiyo mebel sizning xonadoningiz va didingizga mos brand.